Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Bu kelganda toza haligi shirakay bilan kelgan ekanmiz. Archim arindir yo'q ekan. Endi xayol qilaman. Yaxshi, salom. Bir kvartal oldin kirib ketdingiz. Boqchaydi bular, boqchaydi kirgansizda. Xizmat kerakmaydi. Endi buyog'ida xizmat. 15-yilda kino edikda. Bolalar, yigitlar bilan va'da qildik. G'ag'ir bilan 14-yilda 15ga boramiz. Uni to'yda nima kamchiligi bor, bizlarga xizmat bor deb so'raymiz. Dedik. 15-ga jo'rayib nomar chaqirib qolsa bo'laman. Ana shundan beri yurib bizdan shom bo'lib keladi. O'g'li yaxshi tayyorladi deb o'ylagan. Endi u yerda yaxshi tayyorlandi degan gap bizda kamdan kam endi vaqt kelib qolsa ko'proq oladi. Xabar bilish kerak, qiyinda. Bilsa bo'ladi. Hovliqmasdan, tushkunlikka tushmay. Ana bu yil borib Istonparkka topshirdi, kontraktga ham tushirmadi. Istonpark siz nima? Boy birodar. Siz nima demoqchisiz? Xo'sh kelibsizlar. Yaxshi keldinglar, sog' salomat. Yaxshimiz. Romantik.